Oho, bu ventilyatorlarga qaranglar. Xayriyat, ey, kim bo'lsa ham shuni to'xtatibdi. Kuniga shaharga shu shamol kelayotgan shuni dastidan. Bilasanmi, buni kimlar quryapti? Kim quryapti ekan? Xitoyliklar quryapti. Shuni ham xitoyliklar quryaptimi? Bu Xitoy degani hamma joyda bosdi. Shu Xitoy deganiga bitta narsa esimga tushdi. Nima ekan u? Bir odam doktorni oldiga kelibdi. Doktor, bir menga qarab qo'ying qani. Shu necha kundan beri mazam bo'lmayapti, bir ko'rib qo'ying desa, qanaqa bir o'tiring qani. Oho, ichagingizda bir muammo borga o'xshaydi. Mana qarang, boshingizni terisi quruqlashib, sochingizni qozoq bosib ketibdi desa, nima? Sochimni qozoq bosibdi? Ha, qani bir og'zingizni oching qani. A desa, oho, mana tishlaringizni ham karis bosib ketibdi. Nima? Tishimni karis bosibdi? Ha, mana qarang rangingizni o'ris rangiga o'xshab sarg'ayib ketibdi. Ya, nima? To'xtang, to'xtang doktor. Bir yaxshilab qarang qani. Biron joyimni Xitoy bosib ketmabdimi ish qilib? Deyamiz. Ey afandi, bu ne?